chilonzordan katta oilaliklar uchun fasadini uzunligi naqd 30 metrdan oshiq bo'lgan uyimizni ko'rsatib beramiz uyimizga kirishimiz bilan katta hovli bizni kutib oldi Bu buyoq tomonda ta bitmagan xonasi bor ekan Biz bo'lsa bitgan tarafini ko'rib chiqamiz ichkariga kirishimiz bilan uzun yo'llarga ko'zinglar tushadi chap tomondagi birinchi xonamiz juda ham kattagina mehmonxona bo'ladi bu birinchi xonamiz shu mehmonxonamizni shundoqqina ro'parasi bo'lsa oshxonamiz joylashgan shu oshxonamizda ko'rib turgan barcha mebel texnikaglar qoladi xonadonimiz toshkent shahar chilonzor orient shayx masjidlarini yonida joylashgan bu esa 1 qavat uchun mo'jallangan yuvinish xonasi uni ro'parasida bo'lsa ota onalarimiz uchun mo'jallangan yotoqxona xonadonimizni maydoni 5.10 sotik. endi 2 qavatni ko'rib chiqamiz 2 qavatga chiqishimiz bilan katta xol. shu xolimizning yonida bo'lsa 2 qavat uchun mo'jallangan mehmonxona xonalarni soni 10 ta, 3 ta uchta 2 ta oshxona bu esa kattalar uchun mo'jallangan yotoqxona xonadonimiz haqidagi fikringlarni kommentda kutib qolamiz yoqqan bo'lsa like bosib do'stingizga jo'natish esdan chiqmasin Narxi 430 yuz dollar albatta kelishiladi bu esa ikkinchi qavat uchun mo'ljallangan yuvinish xonasi yana to'liq ma'lumotni uy egalariga telefon qilib olsanglar bo'ladi